assalomu alaykum obunachilar kanalimizga takror xush kelibsizlar xudo e, xohlasa bugun bir sizlarga bir ajoyib bir narsa o'rgataman ko'pchilik borki haligi pasportini bizga pdf qilib tashlashlikni bilishmayapti mana shu PDF ni sizlarga programmani qanday qilib mana shuni pdf qilinadi o'zi aslida telefonda ko'pchilik albatta bilmaganligi uchun bu narsani men ko'rsatyapman bo'lmasa to'g'risi ko'rsatmas edim albatta bizning ba'zi bir obunachilar buni biladi shu ham endi ishmi deyishligi mumkin lekin afsuski ichimizda haqiqatan juda ko'p o'zimizni bir vatandoshlar bor ekanki hozirgacha borishib haligi rasmxonalarga borib shu nimalarga borib turib shu nima qilishyapti nima deydi haligi pdf qilib bizga tashlashyapti ya'ni skaner qilib endi yani, hali bekaroaka bekar, shunga ham pul ketyapti to'g'risida to'g'ri endi arzimagan pulku lekin baribir nima bo'lgan taqdirda ham haligi buni o'zi aslida uyda o'tirib ham o'zini telefonida ham qilib qo'ysa bo'ladi shuning uchun ham misol men sizlarga mana shuni bir o'rgatmoqchiman ko'rsatmoqchi edim avvalo videoga o'tmasdan oldin azizlar Uh, kanalimizda yangi bo'lsalar kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglarki albatta sizlarga hali bu sayohat olami o'ylaymanki juda ham bir ko'pdan ko'p xizmat qiladi degan umiddaman mayli azizlar sog' bo'linglar inshaalloh asosiy videoga o'tamiz hozir shu videoni diqqatlicha tomosha qilib ko'ramiz albatta men o'zim bu yerda ko'rinmayman faqat shu ekranni men shu nimasini olaman saxranit qilaman ekranni va birgalikda mana shu narsani o'rganamiz qanday qilib buni play marketdan skachat skeç, qilinadi qaysi programma buni qiladi va bundan keyin asosiy shu pdf qilib shu xullas shu pdf qilib turib yana bizga jo'natadigan bo'lsangiz yoki bo'lmasam bir kelajakda ba'zi bir o'zingizni dokumentlaringiz bo'lsa boshqa bo'lsa mana shularni pdf qilinadigan bo'lsa endi haligi rasmga rasmxonaga borib o'tirishish to'g'risi shart emas mana shuni men sizlarga bir oson yo'lini o'rgataman mayli azizlar alloh panohiga bo'linglar sog' salomat bo'linglar videoga o'tamiz bo'lmasam xo'p azizlar eng asosiy nima mana shu narsaki bu yerda mana shu ko'rayotgan mana shu narsa turibdi mana eng tagidagi mana shu uchinchi qatorda eng oxiridagisi turibdi manamisol o'ng qolda d s skaner deb yozib qo'ygan mana shu narsani eng asosiy mana shu play marketga kiramiz play storega kirganimizdan keyin mana shu yerda dc yozamiz mana azizlar d s yozib turib shunday ni yozganimiz o'zi skaner bo'lib keldi mana shunday qilib turib d s skaner keladi kelgandan keyin mana biz o'zi asosiy nimamiz qaysi edi mana shu programma edi mana shu ko'rinib turgan programma bu yerda ham xuddi mana shu programma mana shu mana shu to'rtinchi o'rinda turibdi mana DS d kind skanerr of bu misol men o'zim yuklagan butun mana shu programmalarni hammasida ham bo'ladi ya'ni imkoniyatlari bor buni ishlatish deydi xuddi mana shunday mana shu programmani mana men hozir o'zim bu yerda yuklab olganligim uchun bu yerda och deyapti mana shuni ichiga kiramiz misol mana tayyor ochildi deylik ustidan bosamiz va ochamiz mana ochgan vaqtimizda bu narsa mana hozir sekin asta ochilyapti ana keldi endi reklama keladi bu yerda shu reklamani ustiga mana shu eng tepada turgan narsani bosamiz mana shu o'tkazib o deyotgan yerda bosganimizda mana shu narsa keladi mana kelgandan so'ng azizlar bu yerda dokument deyapti mana o'rtadan pastda turibdi dokument degan yer bor mana shu dokumentlarga kiramiz dokumentga kirganimizdan keyin azizlar mana shu yon tomonda mana shu ko'k mana shu dumaloqni ichida hamda mana shu oppoq to'rtburchak narsa turibdi shuni ustiga bosamiz bossak mana ekran aylanishni boshladi va yana bir reklama keldi albatta bu reklamani ya o'tkazib yuboramiz reklamani o'tkazib yuborganimizdan keyin mana ekranimiz ochiladi qaranglar mana shu kitob bo'lib turibdi oddiy bir kitob mana shu endi mana shuni yaxshilab ekranga yaxshilab olib kelib olamiz chiroyli qilib yetarlicha xuddi ana shu pasportlarimizda ham mana shunday qilib e, kopiyalashligimiz mumkin ya'ni rasmga olishligimiz mumkin mana bu yerdan endi rasm turibdi rasmga bos deyapti ustidan bosamiz hozir mana rasmga olindi endi mana shu mana metka mana pastdagi ko'k metkani yon tomoniga ge bosadigan bo'lsak mana yana tayyor bo'lyapti hozir va yana bir reklama chiqdi albatta bu reklamani yana o'tkazib yuoramiz mana ko'rdinglarmi azizlar rasmga oldi mana shu kitobni yani yerda turgan kitobni rasmga oldi va buni mana shu tepa tomonlardan tustib turib sekin kichkaytiramiz ozgina bir kichaytiramiz mana tom o'ziga olib kelamiz ya'ni pasaportlarimizni mana shunday qilib olib kelamiz yeriga hamda chiroyli va sifatli bo'lib chiqadi mana shunday qilib olib kelamiz mana shunday qo'yamiz mana shu yerga ana endi mana shuni to'rtburcha <laughs> <laughs> qilib <laughs> <laughs> tepada mana misol turgan turibdi exit ya'ni nexit bo'lib yozilib turibdi shuni ustiga bosamiz bosganimizda endi mana buni yana kesib oldi endi va yana bir reklama keldi albatta bu haligi programma besplatniy bo'lganligi uchun mana shu reklama tez tez kelib turadi reklamani o'tkazibar va yana mana bu yerda nexit deyapti yana yozib qo'ygan biri edit ikkinchisi nexit deyapti yana nexit qilamiz qaranglar va shu yerda reklamani o'tkazib yuboramiz va bundan so'ngra mana azizlar nimamiz tayyor kesib chiroyli qilib to'rt burchak qilib kesib berdi shu kitobimizni ya'ni pasportimizni kesib berdi tayyor qilib kesib berdi va mana shu tepadagi metkaga pastga qarab turgan ya'ni buni soxranit qil degani ustiga bosamiz ko'ryapsizlar mana pdf deb chiqyapti va ikki xil pdf chiqyapti bu yerda faqatgina biz shu tepasidagi ham yani farqi yo'q tepasdagini bosamiz ok qilamiz mana azizlar PDFimiz tayyor bo'ldi endi misol hozir buni telegramdan deylik biz mana shu yerda mana men otaman buni hozir bir kishiga va sizlarga ko'rsataman mana shunday qilasizlarda deylik mana sayohat olami guruhpasi. yoki bo'lmasa men misol shaxsan mana shu yerda bir o'zim turgan bo'lsam mana shu yerda mana bizni shuhratbek shuhratbek adminimiz bor mana shunga jo'natamiz jo'natgan vaqtimiz mana shunday mana keldi endi ko'rayotgan bo'lsalaring qani endi mn shuhratbegimiz qayerda qoldi bizni ha mana shu yerda mana ko'rayotgan bo'lsalaring mana shunday shuhratbekka keldi ustiga bosadigan bo'lsak mana och deyapti pdf o'quvchisi mana shunday qilsa yana ochiladi mana ko'rganlaringdek hozir mana tayyor bo'ldi yani qilgan ishimiz tayyor bo'ldi mana shunday qilib insonlarga albatta jo'natishlaring mumkin albatta bu videom sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa bittadan laykni like hech vaqtda unutmanglar ya'ni bitta laykni like biz uchun bir halii nima qilmanglar qimmat ko'rmanglar nima deydi endi haligi ya'ni e, bir laykni like bizdan ayamanglar albatta sizlardan bir layk like kutib qolaman va e, inshaalloh kanalimizda yangi bo'lsalaring obuna bo'lib qolishlaringni sizlardan so'rab qolaman hammalaring allohni panohiga bo'linglar